Mana buni haqiqiy dangasa медовый desa bo'ladi. Ishonmaysizmi unda oxirigacha? Qiynalib xamir qormasdan, to'rga bo'lib yoymasdan ikki qavatni o'zida ham ballangina медовый tayyorlaymiz. Gazni yoqamiz, asalga yarim choy qoshiq sodani solib yaxshilab aralashtiramiz. Xuddi shunaqa qizg'ish rangga kelganda mazali sariyog'ni solib, sariyog'i eriguncha aralashtirib, gazni o'chiramiz. Alohida idishda shakar bilan tuxumni венчик yordamida yaxshilab aralashtiramiz. Uksusda sodani o'ldirib, tuxumli massaga qo'shib aralashtirib, ketidan asalli massani quyib, yana yaxshilab aralashtiramiz. Elangan unni solib, quyuq kasha holatiga keltirib, teng ikkiga bo'lib холодильник ka yuboramiz. Xohlasangiz yarim soat bemalol bo'lsangiz, 1 soatdan keyin холодильник dan olib, sariyog' surilgan listga yoyib tekislab pishirib olamiz. Заварной kremni ham, qaymoqli kremni ham o'xshata olmayman desangiz, aynan shu kremdan tayyorlab ko'ring. Ikkalasi ham muzdek holatda smetana va сгущёнка shunchaki венчик yordamida aralashtiring, tayyor. Yumshoqqina ishib, pishib chiqqan корж larni chekkalarini tekislab kesib olamiz. Kremni teng yarmini solamiz, tayoqcha yordamida hamma joyini teshib chiqamiz. Ustidan ikkinchi корж va qolgan kremni suramiz. Chekkasidan chiqqan корж larni maydalab ustiga sepib olamiz, tayyor. Chetgacha ko'rgan bo'lsangiz, layk bosib saqlab oling, yaqinlaringizga jo'natib, menga obuna bo'lishni unutmang.